Mikrofoniz ishlayapti shekilli. Tekshiradim kimdir? Ha, tekshirishyapti-ku. Bormi? Zukariz quloq. Bormi ovozim yaxshi? Boshlashimiz kerak. Endi bugun mana O'zbekistondagi eng qimmat ko'rsatuv, eng bir qimmat shoshuvli bir ko'rsatuv bo'ladi. Mening YouTube kanalim. Mehmon keldi deydi. Mening yurtim kanalida mana keldim, mana suhbatga reyting ertadan boshlab ko'tarilib ketadi va shu maqsadda mana ishlar boshlandi. Mana shu rahmat, rahmat, ahad iltimos. Ko'rsatuvni sal boshqacha boshlardim. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bu telekanal, YouTube emas yoki ijtimoiy tarmoqlar emas, lekin bugun mehmonimiz Ahad Qayum bo'lgani uchun bu holat kechirimli deb o'ylayman. Men uchun ham kechiringlar Ahadni. Assalomu alaykum Ahad, sizga ham xush ko'rdik ko'rsatuvimizda. Assalomu alaykum. Hazilingiz, chapanligingiz, ozgina g'alatiroqligingiz hammasi o'zingizga yarashadi. Xush ko'rdik. She'rlarni hammasini ham o'zi yozmagan Ahad Qayum degan gaplar bo'lardi. Bir paytlar ishongim ham kelardi, ishongim ham kelmas edi. Qaysidir ma'noda siz bilan shaxsan tanishmasman, ijodingiz bilan, ya'ni o'tirib mana bu she'r meniki deb o'qimaganman-da. Faqat qo'shiqlar orqali bilganman. Keyin kitobingizni ko'rganda asosiy qo'shiq qilingan ekan sizning she'rlaringiz. Rostdan o'zingiz yozmasmidingiz? Men har bitta kitobimni, har bitta she'rim emas, har bitta qatorim uchun ham javob bera olaman. Chunki ba'zan juda ham she'riyat bo'yicha, ijod bo'yicha, jahon adabiyoti, o'zbek adabiyoti juda ham katta, shu oyimlardan, buvimlardan juda katta kutubxona bizga o'tgan, 20 ming, 30 ming yaqin. Bu narsani juda ham o'zim yomon ko'raman. Menda o'xshatish yoki o'sha mavzuga yaqin degan narsalarni ham men misol uchun keltirib bera olaman, agar kimdir, agar qaysir qatorim uchun, agar menga savol javob qiladigan bo'lsa, misol uchun biz kimlarga muxlis bo'lganmiz, o'sha Ahmad Yasaviydan boshlab bu yog'i juda ham yaxshi ko'radiganim Maxtumquli, Abdulla Oripov, Yesenin, Pushkin, Usmon Azim, Shavkat Rahmon, Muhammad Yusuf, Bobur Bobomurod. Bobur Bobomurod borasida ular ofislarda biroz muddat shogird bo'lganingiz va u yerga kelayotgan she'rlardan ham bilmadim, to'g'riroq aytish mumkin bo'lsa, agar ilhomlanganingiz u yerdagi she'rlardan ham ilhomlanganingiz rostmi? Bobur Bobomurodni ijodlari bilan, she'riyatlari bilan mani aloqam bo'lmagan. Bobur Bobomurodni ofislari bilan ham hech qanaqa aloqam bo'lmagan. Men faqat Bobur akaning qizlarini men o'qishga tayyorlaganman. Matematika, fizikadan men abituriyent tayyorlardim o'sha yillari. O'sha bo'yicha men Bobur akaga shogird bo'lmagansiz Bobur akaga. Bobur akaga shogird bo'lganman. Lekin aynan she'riyat bo'yicha men kitoblarini o'qiganman, lekin u kishini paytda ofislari bo'lmagan. Men shogirdlaridan deb eshitgan edim sizni. Men faqat bugungi kunda meni yuzimni tanish uchun xizmat qiladigan vositalar sifatida hammasiga murojaat qilaman. Demak, she'riyatda mana shu vositalardan bittasi bo'lgan. O'zingizni endi yaxshi ko'raman. Yuzingizni tanitish borasida. Endi men nimadan mazza qilaman? O'zim xohlagan ishni qilib pul topayotganimdan. Hozir bilasizmi qancha Ahad Qayum she'rlarini yaxshi ko'rgan va Ahad Qayumni yaxshi shoir deb bilganlar ixlosini qaytara oldingiz hozir. Bu men uchun bir vosita bo'lgan, tanitish, tanilishim uchun degan gapingiz bilan. Men to'g'risini aytsam, to'g'risini aytganingiz uchun rahmat. Aldab yolg'on yashi qilib, avval shoirlikka qiziqardim, keyin kino tomon. Yo'q, bunaqa yolg'on gapirmaganingiz uchun ham rahmat. Lekin ixlos qaytarganingiz ham borgan. Meni muxlislarim deb aytadigan bo'lsak, o'sha menga nisbatan e'tibor bor odamlarni meni umuman yaxshi ko'rishmasa ham roziman. Chunki men muxlislarim yaxshi ko'rishi uchun hech narsa qilmaganman. Chunki menga u narsa hech narsa hayotimda bermagan. Qiynalaman. Misol uchun juda ham katta masshtabdagi ommani meni yaxshi ko'rishidan, meni tanishidan qiynalmayman. Meni yaxshi ko'rishidan qiynalaman. Meni tanishi ko'p narsa beradi. Misol uchunda, lekin meni yaxshi ko'rishi bu narsa menga meni yoki ideal deb qabul qilishi va meni yaqindan tanib, keyinchalik men haqimda fikri o'zgarishi bu menga juda ham yomon narsa. Nimada bo'ldi? Siz shoirlikdan keyin kino industriyaga qo'shildingiz. Olingan filmlar, yozilgan she'rlar hamma-hammasini uyib yiqqanda kino tomon baribir tarozini ko'p tomonini bosib ketadi. To'g'rimi? Lekin siz yaxshigina she'rlar yozgansiz. Bugungi kunda absolyut she'r yozilmasligi nima? Yoki she'riyat sizning hayotingizda ishini qilib bo'ldi, o'zini muddatini o'tab bo'ldimi? Etap. Reja bo'yicha ketyapti hammasi. Chunki boshida pulim bo'lmagan, xarajatlarni qilishga, kinoni deylik. She'riyat xizmat qilib berganmi shu etapda, bosqichda? Ha, men yaxshi pul topganman, yaxshigina tanilganman, yaxshigina o'zimga komanda qo'yganman. Yana bir narsa, ijodiy ishlaringizni baribir
qanaqa bo'lishdan qat'iy nazar, menga yoqish yoqmasligidan qat'iy nazar, siz mehnat qilganingiz uchun men uni hurmat qilaman. O'zingizni tanitish borasida o'sha shoirlik endi boshlangan paytida ham siz o'shanda ham kinoga aralashib yurdim dedingiz. Kinoga aralashganingizda ham hattoki juda ko'pchilik tanimas edi sizni. Shoirligingizni ham ko'pchilik bilmas edi. Ahad Qayyum degan ism bor edi yozilarda. Lekin ko'pchilik bilmas edi. Sizni hozirgi kunda bundan bir yil oldin davom ettirayotgan piariz, o'shanda ham birinchi piariz xizmat qilib bergan. Kim deb o'shanda izlab topganmisiz? Ungacha faqat qog'ozda ko'rganman, ya'ni Ahad Qayyum she'ri degan narsa. O'shanda boshlangan ekan deb bu reja, ya'ni katta qadamlar. Piarga, qora piar. Endi chorni piar bo'lsa menga o'sha qora piar desa mumkin-da, menga har xil strategiyalar qilishgan, bitta jamoada ishlaganman. O'xshamagan kelib jamoa bilan. Tuzib berishadi. Ha, yaxshi o'xshab ketib qolsa, 2 yil yoki 3 yil shug'ullanaman juda ham kirishib degan bir fikrim bo'lgan, rejam. Kirishib qilaman, lekin misol uchun o'sha mumkin bo'lmagan joylarga o'tmayman degan. Endi u bo'yicha ham menda endi ozgina o'sha 2010-yildagi PR'da endi men tushunmay qolganman, shunaqa shunaqa qilsak. Yo'q, tushunmay qolmagansiz. Bu yerda siz aniq tiniq aytgansiz. Mana shunaqa qilib kanalingga qo'yib yuborgin. Odamlar mana. Yo'q, uni aytmayman. U men o'zimni gaplarimni aytmayman. Umuman o'zi chorni PR'ni strategiyasini aytaman. Yo'li bo'yicha qanaqa yuriladi, qanaq qilib addachasi bo'ladi pul tomonlama. Programmasini men qila olmay qolganman. Sizning bitta xatoingiz bo'lganda. Men o'zim bugungi kunda o'ylab turib, shunaqa deb o'ylayman. U paytda qora piyari bizda hali qabul qilmas edi, tushunmas edi. O'sha uchun o'zi o'ylangan. Hamma joyda sizni forchkangiz bor, bir narsa desa ham o'zi o'shaning uchun deydi, ha, o'zi o'shaning uchun deydi. Menga bu strategiyangiz juda ham anaqa tanish bo'lgani uchun xotirjam o'tirishga harakat qilaman, faqat ko'p yolg'on gapirsangiz asabiylashib boshlayman. Yo'q, nimaga men sizga to'g'risini aytaman, masalan. Ya'ni siz birinchi qilgansiz o'sha piyari. Undan avval mishmishlar chiqish mumkin san'atkorlar haqida, bu faqat og'izda yurardi, lekin ijtimoiy tarmoqqa chiqqan birinchi piyarchi va bundan qo'rqmagan, buni ham e'tirof etish kerak, shaxti baland Ahad Qayyumov. Kinolaringizga qaytadigan bo'lsak, tabiiyki ijtimoiy tarmoq ham tomoshabinlar ham juda siqasini chiqarib yubordi, ya'ni faqat Ahad Qayyumga tegishli bunaqa yo'nalish deb. Xo'rlangan ayol, xo'rlangan kelin, yana toptalgan nomus, o'g'irlangan baxt, bir narsa bo'lishi mumkin. G'alati nomlar bo'lishi mumkin. Quloqimiz o'zi o'rganmagan nomlar bo'lishi mumkin. Lekin Ahad qildi shuni, deyman. Plusi o'sha tomonda deb o'ylayman. Sizni menimcha shunaqa nom tanlashingizda ham nomi jarangdor bo'lishi va tomoshabinni tortishi ko'zda tutilgan. Yoki bunda boshqa bir maqsad bo'lmasa kerak. Bunda qanaqadir reja yo'q, buning ichida o'sha bir promotor uchun YouTube'da keyin bir paytlari o'sha olinadigan kinolarni nomlarini, ro'yxatlarini qilinganda o'zi bir tasodif bilan bo'lgan. Da endi o'sha 70-80 ta film ichidan o'sha 3 tasi o'sha boshlanishi o'xshagan ekan. Bu narsaga chunki men ustoz degan filmimni qo'yganimda bir o'zi 20 ming, bir o'zi 30 ming tomoshabin promotor bilan to'xtab qoldi. Keyin o'sha ustoz ona, o'qituvchi onani ayol hayot haqida hamma bolalar qiynaganda shogirdlari yonida turib, o'sha dori-darmonlarni, hamma narsalarni olib berib, o'sha onani hayotga qaytaradi. O'sha fikrlardan bo'lib chiqdi. 2-3 nom bilan YouTube'dan olib tashlab qaytadan qo'yib, endi mayli hammasi o'sha 20 taga yaqin katta-katta PR'lar yaxshi xizmat qildi. Men kutgan natijani berdi. PR'larmi yo filmlar haqida aytyapsizmi? O'sha bari PR'ga xizmat qilib berdi. Men PR deganda men faqat sizni haligi xafa bo'lmang, ba'zida o'xshagan, ba'zida o'xshamagan internet tarmog'iga bayonot bilan chiqasiz. Men bugundan boshlab undoq qilaman, men bugundan boshlab sen paloncha eshitib qo'y deydigan bayonotlaringizni o'ylayman PR deganingizda. Obraz. Film men uchun sizning mehnatingiz, ijodingiz deb o'ylayman. Xolayman, xolamayman. O'sha PR'larim yaralashib ketib qoldi baribirda. Ahad Qayyum filmlari, Ahad Qayyum men xo'rlangan ona, xo'rlangan ayol degan nimalar, misol uchun qaysi kinoni kommentariyasiga kirsangiz, yaxshi kino agar premyera qilinsa, Ahad Qayyum ham shoh kino olsa bo'lmaydimi degan narsa bor. Yomon kinolar olinsa, undan ko'ra Ahad Qayyum kinolari yaxshi degan narsa bor. Men aytamanki, men deyman, Xitoy tovarlariga o'xshayam qoldi mening mahsulotlarim deyman. Yaxshisini ko'rsangiz, undan ko'ra yaxshi deysiz, yomonni olsa, undan ko'ra o'sha yaxshi edi deysiz-da, shunaqa bo'lib qoldim deyman-da. Nimaga bir paytlar Rustam akalar zo'r ijod qilishgan kinolar olishgan. Keyin mana siz yaqindagina ham olyapsiz, siz ham birdaniga jim bo'lib qoldingiz. Qurilishga sho'ng'ib ketdingizmi, nima bo'ldi? U ham bo'lyapti, lekin Kelinga zaringa degan yangi yilda bir katta premyera qildik, o'tgan yil ham
Londonlik kelin degan kinoyimiz yaxshi internetda ham qozoqcha tarjimasi ham tojikchasi ham premyera qilindi yaxshi lekin serialchilikda birinchi navbatda yaxshi pul topishyapti hozir bugungi kunda ikkinchidan kinoteatrda tomoshabin bo'lmaganligi hisobidan baribir yangi yulduzlarimiz to'xtab qolishida sababchi bo'ldi yangi aktyor aktrisalarimiz umuman deyarli bir ismimni ko'rgan ismini aytadiganlar yo'qligi blogerlarimizga katta bir imkoniyat paydo bo'lganligi ham shunday deb misol uchun serial aktyorlarini aktrisalarini bularni bor deb bo'lmaydi nimaga serial bor lekin judayam katta omma orqasidan ergashgan serial aktyor aktrisalar yo'q deylik misol uchun Ulug'bek Qodirov yoki deylik Gulchehra Eshonqulovaga o'xshagan shunchalik ketidan ergashadiganlar ha misol uchun demak qarang siz hozir Bobur aytyapsiz Ulug'bek Qodirov aytyapsiz Gulchehra Eshonqulova bularni ham o'zini yulduzlik payti bo'ldida o'tdi keyingi yulduzlar kimlar man bilmayman bormi hozir bugungi kunda o'zbek kinosini yuzi bormi bo'lganda o'zi mana bormi deb so'ramasangizda yo'q manku bilmasligim mumkin yo'q endi qanaqa bilmaysiz misol uchun aytishingiz mumkin yo'q mana man bu borku ko'rmadingizmi yo'q ommalashib ketganida bilasiz harakat qilayotgan va o'ziga yarasha auditoriyasini yig'ib olgan yulduzlarimiz bor lekin judayam ommalashib butun masshtabniy darajada chiqqan aktyor aktrisa bo'lganda bilmay qolishni iloji yo'q misol uchunda deylik mana qo'shiqli san'atda bor mana Hamdam Sobirov yangilar yangilarda oxirgi 5 yil haqida gaplashadigan bo'lsak Imron yoki Jaloliddin Ahmadaliyev borda mana yo'q man bilmas ekan mana shunaqami deb aytmaysiz yoki kimdir to'g'ri lekin aktyorlikda katta omma orqasidan ergashishiga hali bir qadam ikki qadam turganlar bor taniqlilik darajasiga chiqqan lekin mashhurlik darajasiga chiqmaganlar misol uchun deylik Shohrux Hamdamov Shahzod Sultonov Aysenim Durdona Qurbonova bo'lishi mumkin lekin 20 yil oldingilar darajasidagi deylik materiallar ularga hal qilishmadi bu xususiy kinematografiyani bugungi kundagi holati bilan ham bog'liq Alisher Uzoqov Ulug'bek Qodirov Adiz Rajabov Dilnoza Kubayeva Zarina Nizomiddinova Gulchehra Eshonqulovaga o'xshagan yulduzlarimizga o'xshagan yangi pokoleniyasini va yaxshi pokoleniyani bera olardi o'sha darajada yulduzlikka erisha oladigan va ularni yangi pokoleniyasi bo'lib yaxshi bo'la oladigan iste'dodlar bor lekin o'shanaqa materiallar yo'q shunaqa iste'dodlar bo'lsa material va o'sha materialni keng ommaga olib chiqish kino qilish bu sizlarni aybinglar ekan bo'lmasam rejissyorlarni prodyuserlarni aybi ekan sizni kinolaringiz shu o'zbek kinosiga nima berdi deb o'ylaysiz o'zi aslida nima uchunni keyin so'rayman mahsulot deb qaraydigan bo'lsak shunchaki mahsulot hop misol uchun xususiy kinostudiyadan chiqqan 150 ta mahsulot birinchi navbatda yaxshi mahsulotni yomon mahsulotni farqlay olish uchun vositachi deb o'ylayman bo'ldi bitta narsa aytaymi xafa bo'lmaysizmi gapiravering xafa bo'lib bo'ldingiz yo'q man endi o'rganib qo'yganman man nojo'ya ta'sirlari ko'proq bo'lgan filmlaringiz bor demoqchiman o'zingiz unaqa deb o'ylamaysizmi bu meni fikrim qarshi chiqishingiz mumkin qo'shilmasligingiz mumkin nojo'ya ta'sir deganda bilmadim lekin man hali qanaqadir reaksiya manga mana shu kinoyingni ko'rib manga mana shu joyi yomon bekor mana shu mavzu olib chiqilganda deyilgan gap hali bo'lmadi umumiy fikrlar bor yaxshi kino olish kerak o'zgartirish kerak kachifani ko'tarish kerak surkunda olib tashlabsan bunaqa kino olinmaydi degan gaplar bor lekin mani birorta film yo birorta serialimdan hali birorta epizod yoki misol uchun bir tarqalib ketib yoki bo'lyaptiku mana hozir deylik bilmadim bir gap borku chuqurni eng pastiga tushgan edik pastdan ovoz keldi deydiku biz ham o'zimiz shunaqa his qiladigan bo'ldik judayam katta foiz aybdor man deb muxlislarni hisoblasam lekin mani aloqam bo'lmagan judayam ko'p bu yerda vositalar borda misol uchun har doim aytamanki agar mana shu shahardan agar manga javob qaytmasa mani jahlim chiqadi har bitta qilayotgan ishimga man shahardan javob kutaman manga javob bo'lishi kerak man qilayotgan mehnatimga javob ko'rishim kerakda и man borligimni bildiraman ataylab qanaqa javob qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar javob bo'lishi kerak salbiymi ijobiymi farqi yo'q manga nisbatan shaharni reaksiyasini ko'rib turishim kerak mayli u yomon bo'lsin boshqa bo'lsin da o'sha absurdlar boshqalar lekin man shaharni reaksiyasini har doim ko'zim bilan ko'rib turishim kerak agar man borligimni agar shahar his qilmayotganligini his qilsam man bu shahardan chiqib ketishim kerak nimaga chiqib ketmadingiz 2 yildan beri imkoniyatingiz bo'ldiyu allaqachon kostyumni yelkaga tashlab bir tomonga to'rva xaltani osib yo'q man chiqib ketmasligimga sababku man kerakligimni bilaman
Man kerakli juda ham mansiz. Siz qaysi soha shu qashqolashib qoladi? Kino sohasimi, prodyuserlikmi, yo shoirlikmi, qaysi yo'nalishda? Birinchi navbatda ijod maydonida mansiz qanaqa voqea bo'lmaydi. Mening yurtim kanalida men kerak ekanman chaqiryapsiz. Agar men kerak bo'lmasam, misol uchun yo'q, bilasizmi? Meni misol uchun yoqtirmaysiz-da, shaxsan men bilaman. Yo'q, bir joyda. Borligingiz, yo'qligingiz bir xil. Men shu meni dunyoim ahadsiz kambag'allashib qolmaydi, men olamim. Yo'q, men shu savol bo'lgan, ming bor o'zi bitta joyda savol bo'lgan. Shu men shu jurnalist bilan o'rtalarida nimadir konflikt bo'lganmi bu joyda? Yo'q, men faqat salom qilaman, hurmat qilaman, lekin ko'rib boraman, misol uchun ko'rsatuvlaringizni oxirigacha o'tirib qanaqadir menga atmosferasi, avrasi juda ham yaxshi ko'rib o'zim. O'zi men avram yaxshida atmosferasi. Shuning uchun bemalol o'tirishingizni qarang, yayrab, yastanib. I men bir joyda shunaqa gap bo'ldi deganida, kim aytdim, balki nimadir qanaqadir o'zimni qilayotgan ishlarim, piarlarim nimadir ma'qul bo'lmagan bo'lishi mumkin u kishiga, lekin men u kishi bilan salomatlikdan boshqa narsa bo'lmagan. Yo'q. 200% ishonch va hali o'zimga bo'lgan ishonch hissi bilan ayta olamanki, siz haqingizda oshkora yoki pinxona hech qanaqa fikr bildirmaganman. Hamma qiziqadi. Ahad yoshligida ham, shu bolaligida ham, mahallasida changitib 5-6 yoshligida futbol o'ynab yurganda ham shunaqa qora piyarchi bo'lganmikin deb. Yo, bu tajriba keyin keldimi? Men umuman yoshligimdagi tarbiyam, ota-onamni, oilamni umuman yo'nalishi boshqa. Pedagoglar oilasidan chiqamiz. Ota-onamiz va ularning ota-onalari Toshkentga kelib, show biznesini mediani o'sha paytdagi holatini ko'rib, o'zimni qoliplarimdan buzib boshqa qolipga kirishga majbur bo'lganman. Ozod Sharofiddinov, Said Ahmad, Abdulloyev Usmon Azim shularga muxlislik qilib adabiyotda, kinoda ham o'sha Zulfiqor Musoqov, Shuhrat Abbos, Men Sabzavlarni ko'chalarida yurib, bir qanaqadir katta bir ijodkor bo'lishga ichmas harakat qilib ko'rish niyati bo'lgan. Bo'lolmasam hamda o'shularni uylarida xizmatda yurib, o'sha maktab paytidan borib harakat qilib, keyin qarasam, menga erkinlik kerak, menga bozor kerak. Men o'zimni tahlil qilsam, baribir o'sha bozorda savdo qilib, maktab paytimizdan keyin universitet davrida ham men o'zi programmistman, TATU tugatganman, matematika, fizika o'qituvchisidan yaxshi shu ishingni qo'r degan fikrlar har doim ko'p bo'lgan. Yo, menga juda ham katta o'zim xohlagan ko'rinishdagi mashhurlik kerak deganman. Kimdir uchun mashhurlik har xil ko'rinishda bo'ladi. Kimdir ustoz darajasida ko'radi o'zini, kimdir sevimli yulduz bo'lishni xohlaydi. Men 200-300 dan ko'p yulduzlarimizni yaqin bo'lganimdan keyingi meni etapim men hech qachon xohlamaymanki intervyuda, suhbatda boshqa odam yasab turib, ko'chadagi o'zimni olamim boshqa bo'lgan yulduz bo'lishni xohlamayman. Mayli, mendan 100% hamma muxlislarim voz kechsin, men tayyorman, men ular uchun deyarli hech narsa qilmaganman deb o'ylayman. Lekin meni ikkita odam deb tanishlarini xohlamayman. Umuman hayotimdagi odamlar meni suhbatlarimni ko'rib, kecha biz bilan o'tirib, mana bunaqa gaplarni gapirib o'tirdi, bemalol o'tirib gapirib o'tirdi. Qarasam, muxlislarim uchun yashayman, menga pul kerak emas, men ota-onam uchun bunday qilyapman deyapti, yig'layapti, boshqa qilyapti. Kecha bu yerda voqea boshqacha edi-ku deb yomon ko'rsani olamayman. Meni voqeamda ijodim, o'sha reytingim, ko'rinishim va hayotdagi o'zim bilan bir xil bo'lmasa nimaga kerak degan nimaga to'xtaganman-da. Juda ham meni yaxshi ko'rib qolib, televizorda termilib turib, voy o'g'lim shunga o'xshasin, voy mana bunaqa bo'lsin, buni sifatini qara deb turib, o'zimni ko'rgandan keyin yo'q, вообще men bu fikringizga qo'shilaman. Bu fikringizga qo'shilaman axir. Nimaga? Chunki o'zim shunaqa voqea hodisalarni ko'rganman-da. Kimdir muxlisi, voy dod palonchi deb kelib turib, haligi u faqat hali tashqi ko'rinishga bo'lgan munosabat bo'lganki, voy shumi shu odam deb televizorda ko'rgan, eshitgan va o'zini ko'rgandagi ahvoli. Shuning uchun bu fikringizga qo'shilaman. Odam bitta bo'lish kerak. Uydagilaringiz, ota-onangiz qanaqa qabul qilishgan bu piyarlarni? Nimaga nimani almasding degan joy bor. Bu eng oxirida bermoqchi bo'lgan u ma'lumotimda o'shab turgan gapimda nimani almasdingiz nima? Nimaga nimani almasding? Arzidigani bo'lsa almashiladi. O'sha narsaga agar javob bo'lsa almashiladi. Masalan, ota-onaga rosa qiyinda, ular ham masalan balki ijtimoiy tarmoqda o'tirar, balki kimdir yetkazar ularga. Ya xat nima shunaqa deyshibdi, mana bunaqa deyshib tanqid qilishibdi. Meni hayotimda, mahallamda
yaqinlarimning orasida, umuman dunyoyimda menga bo'lgan eng juda ham ko'p talab va juda ham o'zimni hayotda kerakli odam deb his qilganim va meni oilam, piyarlarim paytda bo'ldi. Kimdir magazin ochgan, kimdir biznes boshlagan, kimdir yurt olmagan, kimgadir pul kerak, kimdir ishini bitirish kerak, bir joyga borish kerak, boshqa kunida 15 ta 20 talab ishlar bilan band bo'lib, hech narsaga vaqt ortira olmagan va men va meni oilamni davri o'sha paytda bo'ldi. Bunaqa davr bo'lmagan hech qachon. Men sevimli yulduz bo'lib yurgan paytimda bunaqa darajada ishlarim tez bitmagan. Nimani nimaga almashing degan joyda javob uzr. Hozir ku nimadir gapirib qo'zg'ash niyatim yo'q, lekin nimalardandir balki meni ham xabarim bordir. Shu shaharda siz aytgan o'sha shaharda yashab yuribmiz va siz qaynayotgan o'sha qozonda qaynayapmiz balki shuning uchundir. Tomoshabinlarga aytadigan hozir gapim ko'p. Siz ham qolib ketasiz hozir hammasini aytadigan bo'lsam. Faqat lekin bitta narsani bildim inson sifatida hozir yo'q deysiz, menga e'tiroz bildirasiz, noto'g'ri tushunibsiz yana u bu deyishingiz mumkin. Bu ham sizni piaringiz bo'ladi aslida. Ko'nglingiz piarlaringizdagi qora emasligini tushundim. Menimcha hali maqol bor-u, oxirini o'ylagan qahramon bo'lmaydi degan. O'sha sizga aytilgan. Yana bitta zo'r gap bor, gapiz bo'ldi hozir. Bir insonni deydi, hamma yomon ko'rsa, buni o'rganish kerak. Agar bir insonni hamma yaxshi ko'rsa, bu juda ham shubhali. Albatta. Ahad Qayum, suhbat uchun rahmat. Samimiylik ham bo'ldi, piar ham bo'ldi, tarix ham ko'tarildi. Va kelajakka ham shundoq qarmoq tashab qo'yildi suhbat davomida. Oxirini o'ylagan qahramon bo'ladimi yoki yo'qmi? Oxirini o'ylash kerakmi? Buning uchun har kim o'zini qarichi va andozasi bor. Sizda qanday bilmadim, lekin Ahad Qayumi juda ham ko'p fikrlari, garchi ko'pchilikni e'tiroziga tanqidiga sabab bo'lgan bo'lsa ham, ko'pi to'g'ri. Unga xushomad qilish uchun emas, shunchaki suhbatdan o'zimni qilgan xulosam sifatida qabul qilasiz degan umiddaman. Ahadjon, shahar kutyapti sizni, nimadir dey. Bu kimgadir noma'qul bo'lgan bo'lsam, endi o'zi biladi, Feruza bilan aytganlarida meni ko'rmaslik imkoniyatiga ega hamma va men o'zim qilgan ishlarim bilan bir maqtanib deya olmayman. Agar kimdir qaysir gapning orasida o'zimni shaxsiy xulosalarimni agar shunaqa deb tushungan bo'lsa, ming bor uzr so'rayman. Endi shu Ahad, bugun beradigan hech qanaqa bayonotingiz yo'qmi, e'lonlar? Kinodan ketish yoki boshqa kinoga qaytib kelish yoki ashula aytish. Ya endi men muxlislarimiz shu narsani bilishini xohlayman, yo. Bayonot emas, endi agar meni jiddiy qabul qilish xato, lekin jiddiy qabul qilmaslik ham yaxshi emas. Ahad, keling bugun bayonot bermang. Ya bitta gapni aytishim kerak-da. Yo, qarang, gapni aytishim kerak. Ishora aytib ber. Gapni tugata qolaylik. Misol uchun boya bu gapimchalar qolib ketdi, aytdingiz siz kuldingiz ham, baribir baribir muxlislarimiz shu narsani bilishini xohlayman. Mani bu safargi video murojaatim desa ham bo'ladi. Axir sizga kamera ishlayapti, men ketdim. Kelib turing, ko'rsatib.